bismillahir rohmanir rohim mana bugun so'ragan edingiz ko'rsatuvning navbatdagi soni bilan siz azizlarning huzuringizga mehmon bo'lib turibmiz alloh taolo bu ko'rsatuvni va bunda bo'ladigan ma'lumotlarni barcha xalqimizga diyorimizga mo'min musulmonlarga foydali va barakali qilsin azizlar bugun ko'rsatuvimizga imom buxoriy nomidagi toshkent islom institutining o'qituvchisi ustoz abdulhodiy g'iyosov domlani chaqirganmiz domla xush kelibsiz xalqimizdan judayam ko'p masalalarda o'zining turmush tarzi yashash tarzi va e, holati haqidagi savollar kelib musulmonlar idorasiga murojaatlar bo'lib turadi shulardan biri bugungi kunda dolzarb bo'lib turgan haqiqatda e, ko'pchilik yoshlarimiz bu borada hali o'zini demak holati shakllanmagan bir masalani bir so'rab savol kelgan ushbu savolning mazmuni shuki muhtaram uh, muftiy hazratlari mazhabga amal qilish biror bir mazhabni mahkam tutish haqida dinimizda nima deyilgan xususan bizning diyorimizda mashhur bo'lgan hanafiy mazhabiga bizning amal qilishimiz borasida nima ko'rsatmalar berilgan deb savol bo'pdi bizning shariatimizda amallar borasida to'rtta mazhabga amal qilinadi payg'ambar alayhialotu vassalomdan keyin sahobalar davri tobeinlar davri taba tobeinlar davridan keyin davrda mo'min musulmonlarning holati yashash tarzi ijtimoiy holati shu mazhablarning yuzaga kelishligini taqozo qilganidan ayni vaqtda alloh taoloni buni orqasidan bir hikmati biz bilgan va bilmagan hikmatlari borligidan demak to'rt mazhab yuzaga kelgan bular eng avvalo abu hanifa nu'man bin sabit rahmatullohi alayh nomlariga nisbat beriladigan Hanafi mazhabi ikkinchisi malik bin anas madinaning faqihi deb atalgan Malik bin anasning ismlariga nisbat beriladigan Maliki mazhabi uchinchisi uh, muhammad bin idris as shafii nomlariga nisbat beriladigan Shofi'i mazhabi to'rtinchisi ahmad bin Hanbalning nomlariga nisbat beriladigan Hanbali mazhabi nomlari bilan mashhur bo'lgan to'rtta Ahlus sunna val jamoaning mazhablari deb ataladi demak mazhabni tutish nima mazhabni tutish bu dinimiz buyurgan dinimiz bugungi kunda hikmati ila taqozo qilgan amallardan biri hisoblanadi chunki biror bir masalada shariatning hukmlarini to'liq bayon qilish uchun ulamolar ixtiloflar bilan mayli ba'zilar o'n sakkizta ilmni ba'zilar yigirma to'rtta ilmni shart qilishgan shuncha ilmni o'zida qamrab olgan kishigina demak birorta mazhabga tobe bo'lmasa mayli lekin u aytilgan ilmni qamrab olgan olimni bugungi kunda dunyoni hech qayerida yo'q abu hanifa shunday bo'lgan imom shofiy shunday bo'lganlar imom molik shunday bo'lgan imom ahmad bin hambal shunday bo'lgan lekin bugun unaqa odamlar yo'qligidan o'sha ijtihod darajasidagi ma'lumotga sohib bo'lmagan kishilar demak ijtihodga sohib bo'lgan kishilardan birining qavliga fatvosiga uning tutgan yo'liga ko'ra yurishligi lozim va shart bo'ladi bu borada yana imom shofiyning mashhur gaplari bor edi domla shuni bir eslatib o'tsak bugungi kunda mazhabga ergashish yoki ergashmaslik masalalari ba'zi bir joylarda gap so'z bo'lib turibdi ulamolar hatto o'sha robita islom ulamolarining fatvo hay'ati ham hozirgi kunda mazhab tutish kerakligini aytishmoqda sababi mazhabda yurish lozim kerak mushtahid bo'lish kerak mazhab tutmaslik uchun lekin mushtahidni shartlari hammada ham topilavermaydi bu shartlar nihoyatda qiyin imom shafo rahmatulloh alayhi aytganlaridek bu nosiq mansuhini uni va qaysi davrda oyat nozil bo'lgan qaysi sabab bilan nozil bo'lgan bu narsalarga juda usta bo'lish kerak mohir bo'lishi kerak bundan tashqari arab tilini bilishi kerak asosiys eng asosiysi arab tilini balog'atni bu narsalarni hammasini mukammal tarzda bilishi lozim mazhab o'zidan o'zi yuzaga kelgani yo'q rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida sahobalar biror bir narsani bilmay qolsa biror muammo chiqsa darrov u zotni o'zlaridan borib so'rashardi va wa vahiy orqali ma'lum qilinardi o'sha joyda yechilardi ammo rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin esa sahobalar tobainlar davrida ham albatta o'sha ko'pchiliklari istihod qilishdi o'zlari oyat hadisdan hukm chiqarishdi amal qilishdi sahoba tobainlar <laughs> davrlaridan keyin sekin sekin o'sha islom kengaygani sababli ajamlar arab bo'lmaganlar <laughs> ham musulmon bo'la boshladi ular <laughs> hali arab tilini yaxshi bilishmasdi nosih mansuhni ham anglashmasdi hali sababi nuzullari va yana boshqa shartlarini bilishmasdi shundan keyin majbur bo'lishdiki birorta bir ulamoni etagini tutishga shuni fatvolariga amal qilishga va mazhablar shu yo'sinda paydo bo'ldi mazhablar u davrlarda juda ko'p edi masalan sufiyonis tavriyi mazhablari a mazhablari hasan basriyni mazhablari ha? ha? yoki bo'lmasa yana boshqa bir nechta işte, ulamolarni misol qilish mumkin ammo bizgacha yetib kelgani to'rtta mazhab bo'ldi ergashuvchilari iqtido qiluvchilari ko'p bo'lganlari mana shu to'rtta mazhab bo'ldi va hozirgi kungacha ham butun yer yuzida mana shu to'rtta mazhabga Ka? amal qilib kelinmoqda bizni yurtimizda esa abu hanifa noman ibn sobit rahmaullohning mazhablari keng tarqalgan fatvolar ham mana shu mazhab asosida beriladi ulamolarimiz savollariga javoblarni ham xuddi shu mazhab asosida beradilar demak e, bizni diyorimiz misolida agar mazhab e, masalasini gapiradigan bo'lsak ming yillardan beri movaronahr xalqlari imom abu hanifa rahmatulloh alayhining mazhablari asosidagi hukmlarni dinini asosi sifatida o'qib o'rganib o'shanga amal qilib yashab kelgan tabiiyki bu xalqning qon kan qoniga jon joniga hamma tomonlama singib ketgan shu xalqimizni yashash tarzidagi hanafiy mazhabini tutgan o'rni haqida gapirib bersangiz domla bizda hanafiy mazhabi keng yoyilgan domla hmm. ma'lum tarqalgan shuning uchun asrlar davomida bizdagi fatvolar hmm. urf odatlarimiz ham hatto shu yo'sinda hanafiy mazhabi bilan qorishib ketgan keyinan e'tibor beradigan bo'lsak mazhabga amal qilmaslik kerak kerak emas deydigan odamlarni qarasak ham yurtimizda bo'ladimi boshqa joydami kimnidir fatvosini olib amal qilishadi ular ham kimnidir mazhabida aslida aslini hmm. olganda hmm. shunaqa bo'ladi hmm. kuzatuvimiz ham shu endi endi bu yerda hozir o'sha şey, ba'zi bir yosh uh, yigitlarimiz yi dinga bo'lgan ixlosidan uh, yo'l tutish masalasida biroz qiyin haligi aniqlashga qiynalganidan ba'zi bir holatlarda voqelikda uchrab turibdi mazhab kerak emas mazhabsiz yashash kerak qur'on sunnatni o'ziga amal qilish kerak degan gaplarni gapirib turishibdi demak qur'on sunnatga amal qilish kerak deganlar ham qaysidir o'ziga uh, tanlab olgan domlasini mazhab boshi qilib olgan bo'ladi to, to'g'ri shunaqa deb tushundim man demak umumiy qilib aytadigan bo'lsak bu savolga javobni xulosa qiladigan bo'lsak biror bir fiqhiy mazhablardan biriga demak amal qilib taqlid masalasida de, unga demak vobasta bo'lib yashash bugungi kunda ishtihod darajasiga yetmagan kishilarning demak lozimi vojibi ixtilofni daf qilish musulmonlarning birligini o'rtasidagi demak tushunmovchilikni qarama qarshiliklarni ketkazish uchun asosiy omillardan biri desak bo'laveradi de, yana bir savol bilan murojaat qilingan unda aytiladiki dinimiz nuqtai nazaridan chet tillarini o'rganishlikka qanday munosabat bildirilgan umuman olganda til o'rganishga dinimiz qanday qaragan degan savolni bergan ekanlar bu masalada domla bir gapirib bersangi bu masalaga to'xtaladigan bo'lsak dinimizda tilni o'rganishga qarshilik yo'q balki targ'iblar bor buni o'sha sahobalar hayotidan ham ko'plab hmm. misollar hmm. keltirish mumkin baqara surasida oyat bor va allama adamal al asmi kulla deyilgan barcha ismlarni olloh o'rgatdi shunda uh, tavsirida ulamolar yetmish ikkita tilni odam -e alayhissalomga alloh taolo bildirganini o'rgatganini ham aytishadi demak hmm. allama e de odam alayhissalomni ilk olloh taolo yaratib gapirishni o'rgatganda u kishiga o'rgatgan ma'lumoti ta'limoti haqida gap ketyapti a albatta demak hmm. shu bundan ham ko'rinadiki til o'rganish bu man qilinmagan qaytarilmagan oyatni o'zida kelgan tafsir ulamolar buni tafsir qilishgan bundan tashqari sahobalar hayotda ko'rish mumkin sahobalardan abdulloh ibn zubayr roziyallohu anhuni yuzta xodimlari bor edi har biri alohidadan til bilishardi til o'rgatilgani kelgan mehmonlar bilan yoki birorta safarga o'sha elchi bo'lib chiqiladigan bo'lsa o'sha davlatni mamlakatni odamlari bilan suhbatlashish uchun o'rgatilgan bu ham til o'rgatishga targ'ib bo'lgan yuzta til bilgan sahobiy degan nom bilan mashhur bo'lgan abdulloh ibn zubay yuzta xodimga yuzta tilni o'rgatib o'zlari ham o'sha bilan birgalikda nima suhbat qilishlari bu tilga bo'lgan munosabat til o'rganishga bo'lgan targ'ibni bir ko'rinishi bo'laveradi juda zukko bo'lganlar zukko bo'lganlar hmm. bundan tashqari zayd ibn sobit hmm. roziyallohu anhu ham o'sha hmm. şey, rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tavsiyalari bilan yahudiy tilini o'rganganlar hmm. bir necha kunda demak til o'rganish borasida dinimizni ko'rsatmasi juda ham qat'iy umuman qaysi til bo'lishidan qat'iy nazar mo'min musulmonlar uchun foyda bo'ladigan barcha tillarni o'rganishlikka dinimiz targ'ib qilgan bitta misol sifatida aytadigan bo'lsak hindistonni o'zida to'rt yuz oltmishdan ko'proq til bor ekan bugungi kunda demak tillar kundan kunga ko'payib ketganligidan bugungi kunda til bilishlik dinimiz tarafidan ham marg'ub ham matlub amal hisoblanadi rasululloh alayhissalotu vassalomni matematika masalasida meros masalasida hisob kitob masalasidagi eng ilg'or sahobalardan birlari sayidbunsabitni payg'ambar alayhissalotu vassalom o'sha davrda madinada qo'shni bo'lib yashaydigan ibroniylar yahudiylar tilini o'rganishlikka tavsiya qilganlarida bir necha kunda oy emas bir necha kunda o'zlariga umuman e, demak begona bo'lgan bir tilni bir necha kunda o'rganib ular bilan yozishadigan hattoki murosalar deymiz xat yozsa xatini o'qib yana qaytib xatiga javob yozadigan tarzda o'rganib kelganlari demak rivoyatlarda kelgan bu ham dinimizni mo'min musulmonlar til o'rganishga targ'ib qilgan qismlaridan hisoblanadi endi mana shu joyda e'tibor <laughs> beradigan bo'lsak sahobalar vositasida bizga din yetib kelgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida o'sha vahinani barokati bo'lgan bularga dinga

va alvanikum qarang alloh taoloni tanitadigan oyat dalillardan yana biri osmonlar va yerlarning yaratilishi hamda sizlarning tillaringiz va ranglaringizning turli tuman bo'lishligi alloh taoloni tanitadigan belgi demak tillardagi xilma <granean Movie> xillik ularning bir biridan farq bo'lishligi ollohni tanitadigan vositalardan alomatlardan biri ekanligini ochiqchasiga rum surasining yigirma ikkinchi oyatida alloh taolo bayon qilib turibdi de. demak xulosa qilib aytadigan bo'lsak dinimiz til o'rganishlikni targ'ib qilgan til bilishlikni demak marg'ub sanagan sahobiy ikromlarni ichida boshqa til sohiblari bo'lgan salmanu farsiyga o'xshagan forsiylari suhaybu rumiyga o'xshagan rumga mansub bo'lganlari ham bo'lganlari bunga katta dalil bo'ladi keyingi savol quyidagicha men uyimga stol stul hamda mebel yasatish uchun bir korxonaga bordim ular bilan kelishdim do'stimning aytishicha bu mening kelishilgan ishimning nomini musulmonchilikda istisno deyilarkan qonun qoidalarni bilib olmasa harom ishga noto'g'ri ishga kirib qolishi mumkin ekan iltimos shu buyurtma hunarmandga buyurtma berish haqida ma'lumot bersangiz haqiqatda bir guruh odamlar jamiyatning bir bo'limi ikkinchi bir bo'limiga ehtiyoji tushib turadi bu mavjud qoida bu okay. ayniqsa qadimdan payg'ambar alayhilotu vassalom davrlaridan boshlab to bugungacha bo'lgan davrda hamma davrlarda ham hunarmandlar bo'lgan hunar egalari bo'lgan kosiblar bo'lgan va u kosiblarga hunar egalariga oddiy xalqning ehtiyoji tushib buyurtma asosida o'ziga kerak bo'lgan buyumlarni yasatib yasattirib olishligi bo'lgan dinimiz ham xalqning ushbu ehtiyojidan kelib chiqib hunarmandlarga demak buyurtma berish va buyurtma berish orqali biror bir buyumni yasattirib olish masalasini demak mumkin va joiz muomalalar sirasida demak kitoblarda keltiriladi istisno deb ataladigan hunarmandga buyum yasaydigan tomonga bu ehtiyoji bor kishi tomonidan buyurtma berib uni yasattirib olish aslida umumiy qoidadan kelib chiqsak joiz masga o'xshab ko'rinadi nimaga chunki hmm. dinda aytiladiki umumiy hamma joyda ham aytiladiki o'zingniki bo'lmagan o'zingning qo'lingda bo'lmagan narsani sotma payg'ambar alayhisalotu vassalomdan bu borada hadis ham bor la tabi o'zingda bo'lmagan o'zingni huzuringda mavjud bo'lmagan narsani sotma demak bundan kelib chiqadiki o'zida hali bo'lmagan o'ziniki bo'lmagan narsani birovga sotishga shariat ruxsat bermaydi diniy nuqtai nazardan sotish mumkin emas demak manda hali hech qanaqa kitobim yo'q hech qaysi kitob yo'q manda lekin sotishim mumkin emas ammo qo'limda mavjud kitobim bo'lsa uni sotishim mumkin narxlab narxlab sotishim nah mumkin ana shu qoidadan kelib chiqib joiz emasga o'xshab ko'rinsada lekin insonlarning hojati istisnoga hunarmandlarga buyurtma berishga demak ko'proq tushganligi uchun diniy nuqtai nazardan uni o'rganilib payg'ambar alayhisalotu vassalom davrlarida ham bu narsa bo'lgan rasululloh alayhisalotu vassalom bu narsani o'zlari muomala qilganlar va bu bugungi kungacha joizligi bilan kelib chiqqan faqat bunda ba'zi bir shartlar ba'zi bir holatlar bor shular haqida domla to'xtalib o'tsak istisno ya'ni hunarmandga buyurtma berib biror narsani yasatish bu nafaqat bizni davrimizda bizdan oldingi davrlarda ham hammani ehtiyoti tushgan holat bo'lgan rasululloh sollollohu alayhi vasallam davrlarida ham bo'lgan hatto rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari buyurtma berib uzuk yasatganlari ham naql qilinad bizgacha kelar rivoyatlarda bor yoki sahobalar davrida rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan oldingi johiliyat davrlarida ham bo'lgan hmm. va buni shariatga musulmonchilikka zid bo'lmagani uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam indamasdan qoldirganlari hmm. bizni hanafiy mazhabimizda buni istehson qoidasiga ko'ra o'sha yuqorida to'xtalib o'tganingizdek joiz deyishgan odamlar ehtiyoji ko'p bo'lganidan va buni muomalada to'xtatib qo'yish ancha haraj ya'ni malollik keltirib chiqarganligi uchun shariatda bor narsa deyishgan lekin aytib o'tganingizdek shartlari bor o'ziga yarasha ya'ni sifati miqdori navi jinsi hammasi tayin bo'lishi kerak mm -hmm. buyurtma berishda mana sifat bu sifatdagi bu ko'rinishdagi shu holatdagi bir misol uchun stol stulni manga yasab berasiz deyish kerak edi demak tavsifi to'liq bo'lishi kerak to'liq bo'lishi kerak aniq bo'lishi kerak yana bir tomoni bor sharti borki odamlar o'rtasida buyurtma bersa bo'ladigan narsa bo'lsin idish tovoqmidi yoki boya aytganimizdek stol stulmidi boshqamidi xullas shariatga musulmonchilikka zid narsalar gunohga boshlovchi narsalar bo'lmasligi kerak mana shu shartlar bilan va yana ba'zilar qo'shimcha shartlarni ham qilishgan istisno savdosini joiz deyilgan buyurtma berish xulosa qilib aytadigan bo'lsak bugungi kunda mumkin bo'lgan ya'ni foydalanish joiz bo'lgan demak iste'mol qilishi ishlatilishi mumkin bo'lgan barcha ehtiyoji bo'lgan narsalarni hunarmandga yasaydigan tomonga buyurtma berib yasatish joiz bo'laverar ekan navbatdagi savol xalqimizni orasida keng tarqalgan bir holat haqida ekan bu shahar joylaridan ko'ra demak shahardan tashqari qishloq joylari juda yam keng tarqalgan bir holat savol shunday qishloqlarda shunday uf odat bor uyda non qolmasa yon qo'shnidan ikkitami uchtami to'rttami nonni qarzga olinadi keyin uyda non yopilganda yoki uyda non mavjud bo'lganda yana o'sha nonni qaytarib egasiga chiqarib yuboriladi bir tanishim bunday qilish durust emasligini aytib qoldi bu masalada dinimizda nima deyilgan deb savol beribdilar haqiqat hmm. bu hmm. qishloqlarda <cuklanamî> hmm. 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 <gülerłada> uchrab turadigan ko'p uchraydigan holat non tugasa darrov bolalarini farzandlarini qo'shnilikka chiqariladida non olib kelib keyin ertasiga indinga o'zlari non yopishganda non olib kelishganda chiqarishadi bu savolni berishini agar tagiga yetadigan bo'lsak ribo bo'lib qolmaydimi chunki sudxo'l sudxo'rlik emasmi olib kelgan nonini o'lchaganda berayotgan noni yo kam yoki ko'p bo'lishi mumkinda tabiiy bo'lishi mumkin bir xil bo'lmaydi shuning uchun kam ko'pida qarz oldi desa bu ham qarzni ko'p kam qilib qo'yishda bir sudxo'rlikka kirib qolmaydimi degan savol degan maqsadda berganlar tushunih mumkin lekin bizni nima shariatimizda musulmonchiligimizda bunaqangi mayda narsalarga ruxsat beriladi chunki sudxo'rlik qilaman degan odam mayda narsalar bilan sudxo'rlik qilmas ekanda odatda shuni ham hisobga olgan holatda maqsadi sudxo'rlik qilish bo'lib qolmaydi bu yerda odamlarni doimiy tushib yurgan ehtiyoji bo'lgani uchun bunday sudxo'rlik maqsad qilinmaydi odatda bu ishlarda shuning uchun ruxsat deyilgan bir ma'noda ijtimoiy hamkorlik ham bor hamkorlik qo'shnida bo'lmagan narsa ikkinchi qo'shnidan olib to'ldirilib uni ehtiyoji demak to'siladi hmm. <İyi> sahoba hmm. muazi <İyi> ibn jabal roziyallohu anhudan bir gap borda shu haqida so'rashadi shunda bu zot subhanalloh hayratlanadilar juda ajoyib shu kattasini olgin olsang nonni sal kichikrog'ini beraver agar kichikrog'ini olgan bo'lsang kattarog'ini bergin deganlar sizlarni yaxshilaringiz berayotganda yaxshisini <yazı> berganingizdir <yana> hmm. deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunday deyotganlarini eshitganman deb sahoba muazim jabal roziyallohu anhu aytganlar demak bu o'sha non yoki shunga o'xshagan maydaroq ishlarda sal yaxshiroq qilib qaytarishni kichikrog'ini olib qo'ygan bo'lsa ham kattarog'ini qaytarishni ribo deb aytmagan yani shariatimiz hmm. bunga ruxsat berdi demak xalqni ichidagi bir hozir bor holatda bu hmm. payg'ambar alayhialo vassalom davrlarida ham sahobalarni o'rtasida shunga o'xshagan muammolar bo'lgan ya'ni bir qo'shni ikkinchi bir qo'shnidan yani bir odam ikkinchi odamdan nonga o'xshagan kundalik ehtiyoj mollarni so'rab yana qaytarib berishlik holati bo'lgan shunda kam ko'p bo'lib qolishligida ribo emasligi demak diniy nuqtai nazardan bayon o'tyapti shu o'rinda bir narsani ham aytib o'tish lozim deb bilamiz bugungi kunda mana shu qo'ni qo'shnini o'zaro hamkorligi bir biriga yordam berishi masalasida bir e, alohida bir nuqtaga to'xtalib o'tsak e, dinimiz nuqtai nazaridan qo'ni qo'shnilar mahalla ko'y bir biriga doimiy ma'noda hamkor bo'lishligini qattiq ta'kidlab kelingan hattoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilarki jabroil alayhissalom manga kelib qo'shni haqida shunchalik ko'p vasiyat qilaverganidan tavsiya qilaverganidan shu qo'shni ham merosxo'rlardan bo'lib qolsa kerak deb o'yladim deganlar ya'ni qo'shnining haqqi shu darajada katta qo'shnining huquqi shu darajada bir birini ustida ko'p shu ma'noda bugungi kunda bir holatni ham aytib o'tsak qo'shnilar e, bir biridan kundalik ehtiyoj buyumlarini so'rab turishligi bu buku iste'mol moli olib yeb yana qaytarib qaytarishi lekin nondan boshqa nondan boshqa ehtiyojlar bo'ladi deylik qishloq e, joylarida e, de, belkurak so'rab turishi bor ketmon so'rab turishi bor oddiy hmm. e, holatda kerak bo'ladigan kundalik ehtiyoj buyumlarini ishlatib yana qayta olib chiqib berish holatlari ham bor juda judayam ko'p uchraydi hmm. ana shu narsalarni bermaslik dinimizda qoralangan ya'ni bir xonadonda bir mavjud buyum bo'lsa qo'shni o'sha xonadondan shu buyumni zada qilib qo'ymasa sindirib qo'ymasdan qaytarib ishlatib olib kelib berishligi sharti bilan so'rab kelsa berishligi bu uning qo'shnichilik vazifalari doirasiga kiradi bermasligi alloh taolo qur'oni karimda demak shu ehtiyoj bo'lib turgan doim kerak bo'lib turadigan buyumlarni qo'shnisiga bermaslikni alloh taolo qur'oni karimda yomonlarning sifati qatorida zikr qilgan shuning hmm. uchun demak moun hmm. bo'lgan kunda kishilarning ehtiyojiga zarur bo'lib turadigan buyumlarni qo'shni qo'shnidan so'rasa berib turishligi qo'shnichilik vazifalari sirasiga kirishligini ham ta'kidlab o'tishimiz yani lozim shu o'rinda domla o'sha ota bobolarimizni nimalarini holatlarini kuzatadigan bo'lsak ham biz eshitardik aytib berishardi hattoki uylarida ikkita uchta qilib qo'yishar ekan shunaqa buyumlarni qo'shini so'rab qolsa nima qilaman deyishar ekan o'shu holatlar ham bor bu ham dinimizni ko'rsatmasiga amal qilganidan dalolat albatta asli shu qo'shnilarga berishlik uchun ham alohida sotib olib kelib qo'ygan kishi hmm. zotlarni demak ko'pchilik zikr qilib aytishadi rahmat navbatdagi savol bu ham insonlarning orasida judayam keng tarqalgan bir e, noto'g'ri holat haqida ekan savol beruvchi aytadilar mening bir do'stim bor birga ishlaymiz biror bir ishga biror bir joyga borishga va'dalashsak doimo bir soat bir, bir yarim soat yoki undan ham ko'proq kechikib keladilar demak uchrashuvga bo'lgan va'dalarimizda doimiy holda u kishi taraflaridan kechiktirish holatlari yuzaga keladi bugungi kunda mo'min musulmonlarning ayrimlari kishilar bergan va'dalariga vafo qilmasliklari so'zlarda turmasliklari ko'p o'rinlarda uchrab turibdi xuddi buyumni olgandagi qarz kabi va'da ham berilganda xuddi shunchalik qarz bo'lib qoladi kishida abdulloh ibn masud roziyallohu anhu rivoyat qilingan hadisda nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar imom tabaroniy rivoyat qilganlar bu hadisni al iydatu daynun deganlar demak berilgan va'da qarz hisoblanadi birovga va'da berdingizmi siz undan qarz oldingiz endi qarzingizni qaytarishingiz kerak bo'ladi demak va'da berganda va'dani ustidan chiqishlik bu mo'min musulmonning vazifasi ustidagi lozimi bo'ladi shu ma'noda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan judayam ko'p hadislar rivoyat qilingan shulardan birida rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'min musulmonlarni saqlanishlari kerak bo'lgan bir qancha salbiy sifatlarnii munofiqdagi bo'lgan sifatlarni keltirib ayrimlarni aytib o'tganlar shu haqida domla to'xtalib o'tsangiz domla to'g'ri aytasiz bu ayniqsa hozirgi kunda jamiyatimizda juda ko'p uchraydi bir <laughs> tayinlangan vaqt joy bo'ladi lekin sherik uh, kelmaydi o'sha vaqtda uh, bu bilan narigi odamni vaqti isrof bo'lishiga sabab bo'ladi boshqa uh, bir rejalab qo'ygan ishlari qolib ketishiga sabab bo'ladi bu ham bir gunohga sabab rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu yuqorida aytganingizdek hadislarida al aydatuday aytganlar bundan tashqari bunday odamlarni munofiqlar sirasiga qo'shilishini ham aytganlar uni sifatini bayon qilishdi va iza iadaf deganlar abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis buxoriy va muslim rahmatulloh alayhilar rivoyat qilishgan haqiqatdan munofiq odam va'da qilgandan keyin uni teskarisini qiladi xilof qiladi bu ham munofiqlikni sifati bir turi bundan saqlanish kerak amalda munofiqni amalini qilgan bo'ladi biz esa musulmonlar esa bunday munofiqni sifatlaridan qochishimiz kerak saqlanishimiz kerak demak xulosa qilib aytadigan bo'lsak birovga qilingan va'da u zimmadagi farz qarz hisoblanar ekan uni bajarishlik demak lozim amal hisoblanadi albatta muhtaram azizlar so'ragan edingiz ko'rsatuvimizning navbatdagi soni nihoyasiga yetdi sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa o'zbekiston musulmonlari idorasining muslim uz saytiga savollaringiz bilan murojaat qilishingiz mumkin alloh taolo barchamizni yaxshiliklarga xayrlarga o'zi muvaffaq qilsin